Assalomu alaykum akalar, opalar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Har doimgidek kechki smenadamiz. Kechki smenada ishlashda ikkita kayfi borda, plus tomoni bor, bitta minus tomoni ham bor. Endi bittami, ikkitami minus tomoni bor, ularni ham aytib o'taman sizlarga. Birinchi plus tomoniga kelsak, klientning oldiga kelasiz. Aka, xayratam, siz bor ekansiz deydi. Bo'lmasam uyga qanday yetib olardik deydi. Ikkinchisi, xayratam, siz bor ekansiz, больницаga qanday borardim bo'lmasam deydi. Bu birinchi kayfi. Ikkinchi kayfi, probka bo'lmaydi. Klient oldiga zip etib borasiz, klient olib tashlaysiz, o'sha yerga kutib turasiz, zakaz bo'lsa yana keyingisiga borasiz. Tezda, ekonom bo'ladi bu. Misol uchun probkaga turganda xarajatingiz ko'payadi-yu. Yana bitta kayf qiladigan joyim, kechasi moshin kamaygandan keyin bir 10 yil orqaga qaytaman-da men. 10 yil oldin, endi men tasavvurimcha bir 10 yil oldin moshin вообще kam bo'lgan, avtoritet zo'r bo'lgan. Xuddi shu hozir misol uchun ko'chaga chiqsangiz, любой taksida, paputi ham ketuvchilar ham taksida olib ketaveradi. Men shu paputiga kunduzi olib o'tib ketadigan bo'lsam, birontasini odam olaman deyman, oldimdagi to'xtab odam oladi. Ha, u to'xtadi, undan keyingisidan yo'ldan odam chiqadi, olaman deyman, undan o'tib turib yo'ldan odam chiqsa, yana bitta mendan oldimdagi to'xtab. Xullas menga yo tushadi, bitta yarimta tushadi-yu. Hammasi taksida, shu yo'ldan ketuvchilar hammasi shu bir so'm pul bo'lsin deb odamni olib ketaverishadi. Minus tomoniga kelsak, minus tomoni shuki, zakaz kech bo'ladi, zerikasiz, zerikanda keyin shu Instagramga video olasiz, TikTokga video olasiz. Hozir ham mana imsodaman, klientlar sarisidan olib kelib imsoga tashladim. Zerikanda yana shu ilhom parilari kelib qoladi. Syomka qilib o'tiraman. Minusiga kelsak, minusi shu Dashnovodga olib borasizmi? Yuqori tortuvliga olib borasizmi? Qayerga olib borsangiz ham obratniga klient bo'lmaydi. Pustoy qaytib kelasiz. Kunduzi bo'lsa bitta yarimta yo'ldan odam chiqadi, kechasi odam chiqmaydi. Kechasi mana emsoga ham hozir turibman, kechasi zakaz emsodan kech bo'ladi. Lekin dolga zakaz bo'ladi. Misol uchun bu yerdan hozir Dashnobod ketishadi, chegara ketishadi, Elsaxonadan yo больницаdan chiqishadi-da. Kam holatda birovni uyidan chiqishadi. Soat hozir 1 bo'lyapti. Kim chiqadi birovni uyidan? Kam holatda chiqishadi-da. Chiqishganu, lekin kam. Mana shunaqa plus minuslari bor. Kechasi ishlashdi, ana shu aytib o'tay, baribir kimlardir qiziqib, balkim kimlardir qiziqmas. Ba'zida shu kutib turgan paytim shu Qarasuvdan kirishadi-da, Qarasuvdan zakaz qilishadi, shu yo'l ustiga tushiraman 8 ming, 10 ming. Endi soatlab kutasiz, zakazning ahvolini qarang. Keyin bu yoqdan yo Sarasuvga qarab yoki Uzunga qarab paputiga kutishadi. Moshin to'xtamasa, keyin yana shu olib chiqqanlarim qaytib zakaz qiladi. Men bilib turibman nima bo'layotganini. Men ham sir boy bergim kelmaydi. Aka, nima bo'ldi desam, "Shu ozgina ishim bordi, shuni qildim" deydi. Endi Uzunga haydang deydi, Uzunga boramiz. Endi biz erkaklar hammamiz ekonomishni ko'rasizlar, endi nima deysizlar endi. Hammamiz hozir ekonom qilmasak bo'lmaydigan bir zamon bo'lib qoldi. Mana shunaqa gaplar azizlar, обязательно like, подписка bo'lishi esdan chiqmasin. Fikrlaringizni kommentariyga bildirib o'tinglar.